Demak, u отношения ni boshidan oxirigacha sizga faqat va faqat yolg'on gapirgan. A. Ich kuyov. Baribir unga yerga tegyapsizmi? Yo'q, faqat so'radim, faqat so'radim. A. Qasridan tashqariga chiqarmadi. Abuser. Qo'l ko'tardimi? Qaytaruqdan keyin ham maxluqligicha qoldi. Yo'q, yozdim hammasini. Nima? Sizni uxlayotganingizni ishqilib boshqa joyingizga hech narsa qilmadimi? Oy, yig'lama, yig'lama, qo'lingizni bering. Aurora, hammasi joyida, azizam, bo'ldi. Hammasi orqada qoldi, uni sudga beramiz. Nima? Dumimni oyoq. Sani tomingga, kechirasiz. Ovozimni ham berdim. Lekin man boshqasi bilan yurib ketdi. Mayli, qarang, o'zingiz tuppa tuzuk ayolsiz, вообще решала siz, boshingiz yugurasiz o'sha tuxum boshishi. Undan ajdarho yaxshi. Undan ko'ra man sizni zo'r bola bilan tanishtirib qo'yaman. Ya'ni rayoningizda yashaydi, oti Taylun. To'g'ri odam emas, lekin qaysi erkak odam? Albatta, albatta. Kontakt bor, xavotir olmang.